Vatanni, millatning sharaf shoni, omon bo'ling, ustozim. Yillar suronimi sochingdagi oq yoki bo'rning yuqi tegib ketdimi? Ezgulik yo'lida yorug' dilingiz ko'zingiz nuriga singib ketdimi? Shogirdlar har biri o'g'il qizingiz, oqlaydi siz bergan nonu tuzingiz, ularning yutug'i sizning yuzingiz, shu bois ko'zga yosh qalqib ketdimi? Temur tosh qo'ydi mangu ustozning poyiga. Ustoz o'xshar olamning quyoshiga, oyiga, bilim nuri yog'ilar qadam qo'ygan joyiga, yo'llar adolat, vafo, muhabbat saroyiga. Ustoz qadami qutlug', ustoz otangday ulug'. Men baxtiyorman ta'zimda shu tob. Sizning sha'ningizga bitmoqdaman bayt. Ne odam bo'lardim qo'limda kitob, biror farq tanimay tursaydim loqayd. Dunyoda ko'p erur muborak onlar. Muborak zotlar ham garchi ko'p erur. Sizgadir ilk rahmat, aziz insonlar, oltinchi maktab ustozlari. Sizga tashakkur. Tadbirimiz E'tiborlaringiz uchun rahmat, ustozlar. Tadbir haqida fikrlaring bo'lsa, mana ustozlarimiz yoki qanday maslahat.